Ajoyibotlar to'g'risida sizga ma'lumotlar taqdim qilishda davom etamiz. Gretsiyada Korinf atalmish kanal mavjud. Turfa olam, bugungi videorolikda sizga mazkur kanal haqidagi qiziqarli va antika ma'lumotini hikoya qiladi. Yunoniston azaldan qadimiy sivilizatsiya o'choqlaridan biri sanaladi. Uning o'tmishdagi qahramonlari va bugungi kungacha nomlari tinmay filmlarda eslatib kelinayotgan xudolari bizga ushbu davlat tarixini tasavvur qilishimizda muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Bu fikrlarimizga, aniqrog'i fikrlaringizga hozirgi ma'lumotimiz ham qo'shiladi degan umiddamiz. Korinf kanali ilk bor tarixiy bitiklarda eramizdan avvalgi 7-asrda eslatiladi. Bu davrdagi yozma manbalarda kanal qurish rejasi borligi yozilgan. Uning uchun ko'p yillardan buyon, hatto Buyuk Rim imperatori Yuliy Sezar davrida ham qurilish boshlashga ahd qilingan. Ammo nimagadir bu ishga hech bir davrda hech kim qo'l urgan emas. 1821-yilgi Gretsiyadagi inqilobdan keyin mamlakatning birinchi prezidenti Ioannis Kapodistriya fransuz qurilish kompaniyasi injenerlariga ushbu kanal qurilishi rejasini ishonib topshiradi. Ammo iqtisodiy tanqislik sabab ular vazifani bajara olmaydi. Oradan 60 yil o'tib, ya'ni 1881-yilda kanal qurilishi boshlanadi. Korinf kanali Egey va Ion dengizini Saron ko'rfazi orqali birlashtirish maqsadida qurilgan. Oldingi videoroliklarimizdan birida biz Panama kanali haqida to'xtalganmiz. Xuddi shu kanal kabi Korinf kanali ham dengizchilar uchun yo'lni qisqartirish maqsadida barpo etilgan. Kanal qurilishida 2,5 mingdan ziyod quruvchi ishtirok etgan bo'lib, Korinf kanali qurilishi 1893-yil muvaffaqiyatli yakunlanib, shu yili 7-avgustda ochilish marosimi o'tkazilgan. Kanal uzunligi 6 km, chuqurligi esa 8 metrni tashkil etadi. Eniga 25 metr va balandligi, aniqrog'i ikki tomondagi devorning balandligi 76 metrga teng bo'lgan Korinf kanalidan yiliga 11 mingta kema suzib o'tadi. Kanal enining kichikligi katta kemalar uchun to'g'ri kelmaydi va ayni damda undan shu uzunlikka ega kemalar kichik kuzatuvchi kema yordamida kanalni suzib o'tishadi.